Shunda bu stulga chiqqan bo'lsa, ana uni o'zi 1.80 bo'lsa, u ani stulni o'zi nechi? Shunda qanaqa qilib arqon? Voy bala. Yo insonni IQ'si, yo mayli xo'p, shunaqangi bir bu katta narsa убийство ni yashirish. Lekin bu narsani plan qilish uchun insonni IQ'si qanaqa bo'lishi kerak? Bala. Tugadi. Aytganman, yoqvoringlar, shuncha to'polon bo'lmaydi dedim. Aytganimni qilmadilaring. O'shaning uchun bir kattani, bir kichkinani aytganini qil degan edi. Yoqqanimizda shuncha gap so'z bo'lmas edi. Baliq boshidan sasiydi, enasini ko'rdilaring kimligini, samonga ayblarni to'kkamanglar. Mana shu Koreyaga pul topaman deb Onasi kelgan undan chiqib qizlarni ketyapti-da, 70% положение dan. Samonni qo'lida ishlagan. 70%. O'shaning uchun ko'tlaringni qisib yuraveringlar Koreyaga kelganlar. Bulargachi, Endi Gulnoza opa, kelayotganlar ham, Gulnoza opa, studentchani yasab qarang. olganlar ham. Opa, qarang, bulargacha mabatda ishlar O'rtoqlar, voqealarni rivoji nimani bo'lib ketyapti? Biz, men o'zim mana shuni ketiga tushib, как detektiv sifatida, mana endi detektiv kanali-ku, ketiga tushib men yetib ololmayapman. Endi buni ushladim desam, ketidan bunisi chiqib keladi. Bular nima, hammasi uyushgan jinoiy guruhga o'xshayapti. Man bu xotinki mana hozir bundan oldingi tepada qo'yganimiz, buni yoqib yuborish kerak edi deyapti. Voy, bular qaysi zamonda yashayotganini bilarmikin, nima deb o'ylaysizlar? Men o'zim yomon qiziqib ketyapman. Ishoninglar, buni tagiga albatta yetamiz, buni tagiga yetamiz. Просто sizlar menga поддержка qilib tursanglar bo'ldi, buni tagiga yetamiz. Hammasini, ishoninglar, hammasini qamatamiz, hammasini. Kuzatinglar. Mana Koreyada soat 3 dan 7 minut o'tdi. Hozir menga Pyeongtaek degan shahardan ikkita bola telefon qildi. Aytishlari bo'yicha bitta O'zbekiston fuqaro. Buni qaranglar. Menga SMS yozyapti mana. Aka, uzr, kech bo'lganda bezovta qildim. Pyeongtaekda bir qiz o'zini o'zi osib o'ldirib qo'ydi, deyapti. Hozir больница da melis nima? Iltimos demoqchi bo'lgan bo'lsa kerak, yordamingiz kerak. Nima sababdan, qayerda desam, qattiq stress olgandim, olgandi, aka, kela olasizmi, deyapti. Hozir telefon qilaman, kim bor oldingizda desam, sherigim bor, deyapti. Endi bitta запись da eshittiraman, qaranglar, mana запись da eshitinglar-da. Harakat ham sezilmayapti, уже to'xtadi. Mana ko'ryapsizlar. Bu qizni hozirgina mana morgxonaga olib borib qo'yishibdi. Morgxonaga ketyapman. Akalar, ishoninglar, umuman uxlaganimiz yo'q, chunki xabarlarim bor. Ko'pchilik menga aytadiki, Avaz aka, nima o'lganlarni qo'yaverasiz, boshqa ishingiz yo'qmi, deydi. Ishonasizlarmi? Uyqu yo'q desam ishonmaysizlar. Mana hozir soat nechi bo'lyapti? Mana Koreyada 3 dan 11 minut o'tyapti. Umuman uxlaganimiz yo'q. Mana shu mashinada yotib, har kuni ko'chalarda qiynalib o'sha saharlikni, iftorlikni ko'chalarda yatta batta qilsak ham, mana shu narsaga hozir bizdan boshqa yordam beradigan odam yo'q. Bu bolalar ham hozir telefon qilyapti. Avaz aka, qayerda bo'lsa ham tezroq yetib kelmasangiz bo'lmaydi. Biz hech nimani bilmaymiz. Shokdamiz. Xullas, holat juda yomon, deyapti. Endi bu qizni men hozir borishim kerak. Hali ota-onasiga ham aytilmagan. Hamma yo'qni ipidan iynasigacha o'rganib, shaxsiy ma'lumotidan tashqari voqea qana bo'lgan, kim, qayerda, soat nechida, hammasini ochiqcha aytaman. Video cho'zilib ketishi mumkin, lekin hammasini birinchi qism, ikkinchi qism, uchinchi qism, to'rtinchi qism qilib, hamma qism qism qilib ko'rsatib yuboraman. Iltimos, sizlardan hech qanaqa ehson kerak emas, максимальный поддержка qilinglar. Va endi bu qizni oldiga chiqib ketayotgan joyimda, degan taqdirda ham davlatimiz davlat hisobidan bularni jo'natib beryapti. Sizlardan faqat duo. Mabodosiga agar o'sha marhumlar uchun kasalxona xarajatlari uchun mabodo ehson yig'ish ga mavzu taqaladigan bo'lsa, sizlarga aytaman, shu marhumlar uchun ehson yig'amiz. Yana qaytarib o'taman, bittasi Chonanda yotibdi, bittasi Pyontekda yotibdi. Pyontekda yotgan hali aytgandek o'zini osgan, narigisi o'zini kasal bilan. Men endi sekin boraman, sizlarga ko'rsataman hammasini. Iltimos, sizlardan максимальный поддержка qilinglar. Mana shu videoni tagida like, komment, repost bor. Ayniqsa repost eng keraklisi. Bizga butun dunyodan ko'ryapsizmi? Oddiy uy bekasimisiz, boshqa davlatda ko'ryapsizmi? Bizga yordam bergingiz kelyaptimi? Kommentda 100 ta 100 ta komment bosib, like bilan repostni bosib qo'ying. Shuni o'zi bizga juda ham katta yordam. Iltimos sizlardan, Koreyada hech nima insonni o'zini joniga qasd qilishiga, o'zini osib qo'yishiga umuman arzimaydi. Iltimos sizlardan, bola chaqalaringga, Koreyada yurgan bola chaqalaringga juda ham hushyor bo'linglar. To'g'risi, men ham juda zerikib ketyapman. И yuragim ham ko'tarmayapti. Bunchalik haligi stressda, bunchalik og'ir holatlarda. Iltimos sizlardan, максимальный duo qilinglar. Men boraman. Holat qanaqa bo'lgan bo'lsa, shundayligicha olaman, shundayligicha ko'rsataman. Meni ham haqqimga duo qilib qo'yinglar. Inshaalloh qadriyat videolar chiqadi. Like bosib, repost bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Sog' bo'linglar. Men ketdim. Rahmat. O'rtoqlar, shoshmaymiz. Endi e'tiboringlarni mana bu narsaga qaratamiz. Hozir bundan oldingi videoni yaxshilab ko'ringlar, bo'lmasa bu videoni tushuna olmaysizlar deb aytgan edim, to'g'rimi? Qaranglar. Bu bolalar, короче, bu akaga yozyapti, to'g'rimi? Birinchidan, bu skrinshot kim yozayotganligi ko'rsatilmagan. Bu o'sha oldindan plan qilib kesib qo'yilgan. Bu bir. Xo'p, endi qarang, bola yozyaptiki 2:48 da, to'g'rimi? 2:48 da. Endi akani eng oxirgi chatlarida nima bo'lyapti? Ha, bo'ldi, oldinglarda kim bor? Bo'ldi, hozir tel qilaman deganlar 2:53 bo'lyapti, to'g'rimi? 2:53. Bo'ldi. Eng oxirgi chat 2:53 bo'lyapti. Endi bu aka bu joyga kelib, bu videoni olgunlarigacha 3:07 bo'lyapti. O'zlarini qo'llarida soat ko'rsatib turibdilar, to'g'rimi? 3:07 da. Men hozir shunaqa narsani eshitdim, u bu deyaptilar. Butun hamma narsani tushuntirib beryapti bu bola, to'g'rimi? Devorga, anaqaga o'zini, vannaga o'zini osganligini, ro'molda osganligini, именно vannada osganligini, vanna bilan tualet o'rtasida ajrashib turuvchi ana temirga osganligini, mana shu yerda o'zi temir emas, odamni ko'rsatmaydi. Xullas, bu endi savol tug'iladi. Bor yo'g'i, так, 53 ta, 2:53 ta yozilgan bo'lsa, eng oxirgi chat, bu odam bu yoqqa kelib bu narsani qayerdan bilyapti? Bor yo'g'i 14 minut farq qilyapti. 14 minut ichida bu butun hamma narsani bilib bo'ldimi? И yana bu odam aytyaptiki, endi bu narsani biz serial serial qilamiz deb, serial serial qilib tushuntiramiz deyapti. Demak, buni serial bo'lishigacha bu odam oldindan bilgan. Voy bosh. Menga xullas 1-2 kun vaqt berasizlar, 1-2 kun. Bu narsani men o'rganib, man to'g'risi o'zim qattiq qiziqib ketyapman. Buni manimcha man shunaqangi zo'r joydan ushlab oldim. Endi bo'ldi, ketdi. Qo'yib yubormaymiz. Ushlagan joyimizni qo'yib yubormaymiz. Oxirigacha olib boramiz. Bu yerda aniq, aniq jinoyat bor. Menga ishoninglar, aniq jinoyat bor. Bizani kuzatishda davom etinglar. Aytganman, yoqvoringlar, shuncha to'polon bo'lmaydi dedim. Aytganimni qilmadilaring. O'shaning uchun bir kattani, bir kichkinani aytganini qil degan edi. Yoqqanimizda shuncha gap so'z bo'lmas edi. Baliq boshidan sasiydi, enasini ko'rdilaring kimligini, samonga ayblarni to'kkamanglar. Mana shu Koreyaga pul topaman deb Onasi kelgan undan chiqib qizlarni ketyapti-da, 70% положение dan. Samonni qo'lida ishlagan. 70%. O'shaning uchun ko'tlaringni qisib yuraveringlar Koreyaga kelganlar. Bulargachi, Endi Gulnoza opa, kelayotganlar ham, Gulnoza opa, studentchani yasab qarang. olganlar ham. Opa, qarang, bulargacha mana bu yerda ishlar